Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Эксклюзивный kuyov chaponlarimiz keldi. Eksklyuziv, eng zo'rlardan, qo'lchoqda mayin qilib qo'yilgan. Bilasizlar, hozir to'y sezon boshlangan, kuyovlarga marhamat, belbog'lar eng zo'rlardan keldi. Do'ppilarimiz keldi, do'ppilarimiz. Bugungi kelgan yangi yuklarni aytyapman. Do'ppilarimizga ham chust, eng мощный variantchalardan keldi. Xo'p, bundan tashqari velvetlarimiz ham keldi mana, yangi partiya. Velour do'ppichalarimiz tugab qolgandi. Ularda ham yangisi keldi mana. Zo'rlari bilasizlar. Mashinalar. Keyin yangamlolar. Yangamlolar mana velvetchaliklardan keldi. Bu juda сочный rangchalardan keldi. Kostyumchalarda kostyumchalar mana rangchalari o'zgacha. Bundan so'raganlar bordi, olib ketmoqchi ekanlarmi boshqa davlatga so'ragandilar. Keyin bitta velikan topdim, hay yana zakaz qilganman, yana katta partiya keladi velikandan. Velikan variantida. Keyin shularda nimchalari ham kelgan. Shularda nimchalari ham kelgan. Ularni qayergadir qo'ydik. Ha, ular ham hozir chiqadi shu yerda. Qayerga turibdi? Nimchalar kelgan. Keyin детский фабричный yaktakchalarimiz kelgan. Har xil ranglari bilan. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da bilasizlar, aloqaga chiqaverasizlar.